o'zbekiston <imitation> milliy xavfsizlik xizmati boshqarmasi mulozimi o'zini otib o'ldirgani to'g'risidagi dastlabki xabar ozodlikka o'tgan hafta noma'lum manba tarafidan yetkazildi lekin bu hodisa haqiqatan oltinchi mart kuni ro'y berganini mxxga yaqin yana ikki manba seshanba kuni tasdiqladi ozodlik manbalari xutkush zobitning ismini ham oshkor qilishdi mmxh moddiy texnikaviy ta'minot bosh boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari igor vasilyevich pirojhkov oltinchi mart kuni o'zining kabinetida xizmat oponchasidan boshiga o'q uzib nobud bo'ldi mazkur boshqarma mxx tizimidagi eng nufuzli tuzilmalardan biridir barcha moliyaviy masalalar jumladan mamlakat ichkarisi va tashqarisidagi maxsus amaliyotlarni moliyalash uchun mas'ul boshqarma bu boshqarmaning faoliyati bir necha oydan beri taftish etilayotgandi deydi manba hodisadan xabardor yana bir manbaning aytishicha bosh boshqarmaning taftish etilishiga katta mablag'ning talon toroj qilingani sabab bo'lgan bu boshqarma mhhning nafaqat o'zbekistondagi balki mamlakat tashqarisidagi prezidenturalardan tortib idora faoliyati uchun kerakli bo'lgan anjomlarni sotib olish sarf xarajatlar masalasini hal etadi bu juda katta pul keyingi yigirma yil ichida muntazam kattalashib kelgan tizimga davlat tarafidan qancha pul ajratilishini tasavvur qilish mumkin xolos bundan uch yil avval ham boshqarma boshlig'i general ubaydullayevni talon tarojda ayblab hibsga olishgan lekin mol mulkini tortib olishib qo'yib yuborishgan edi bu safar ham katta pul o'marilgani aytilmoqda lekin igor pirojhkov bu ishga aralashgan bo'lsa ham asosiy shaxs emas u shunchaki gunoh echkisi bo'ldi mendagi ma'lumotga ko'ra bu ish ustida turgan kattaroq zobit unga shunday yo'l tutish to'g'risida maslahat bergan keyingi paytlarda u ichkilikka ruju qo'ygan edi aftidan hamma aybni unga to'nkashgan lekin u savodli yigit edi yoshi hali ellikga bormagandi deydi ozodlik manbasi ozodlikka o'tgan hafta jo'natilgan ilk xabarda ham mxx zobitiga o'z hayotiga nuqta qo'yish tavsiya qilingani ta'kidlangan edi ozodlik manbasining yana ma'lum qilishicha bu so'nggi uch oy ichida mxx zobitining ish joyida o'zini otib o'ldirishi bilan bog'liq ikkinchi hodisadir o'tgan yilning dekabrida mxx iqtisodiy jinoyatlar boshqarmasi xodimi o'zini otib o'ldirgan edi deya iddao qiladi manba bu mxx tizimida uch oy ichida ikkinchi saмmоstreldir dekabrda ham tong sahar oltida toshkent viloyati mhh boshqarmasida iqtisodiy jinoyatlarni tergov qilish bo'limi zobiti xizmat kabinetida o'zini otgandi o'q boshining yarmini o'pirib tashlagan gilza oynadan uchib chiqib ketgan edi ko'chadan izlab topishdi bu ish maxfiylashtirilgan deydi mxh ga yaqin ozodlik manbasi o'zbekistonda kuch ishlatar idoralari xodimlarining o'z joniga qasd qilishi bilan bog'liq hodisalar keyingi paytlarda tez tez uchramoqda dekabr oyida andijon viloyati baliqchi tumani ichki ishlar bo'limi qo'riqlash xizmati xodimi yigirma sakkiz yoshli diyorbek davlatov ish joyida osilgan holda topilgan edi noyabr oyida uch nafar militsiya zobiti o'zini o'ldirdi yigirmanchi noyabr kuni yangi yo'l tumani gulbahor ichki ishlar bo'limi jamoat tartibini saqlash lash bo'limi boshlig'i o'rinbosari kapitan sharofiddin temirov ish joyida xizmat to'ponchasi bilan o'zini otib o'ldirgan edi yigirma sakkizinchi noyabr kuni samarqand viloyati nurobod tumani ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha bo'lim boshlig'i o'rinbosari o'ttiz yashar oybek mamarahimov boshqa bir hamkasbi bilan o'zini osib o'ldirishgan edi o'tgan yilning aprelida sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasining shaxsiy tarkib bilan ishlash xizmati boshlig'i podpolkovnik baxtiyor otayev mhxx so'roq amoqqa chaqirtirilishi ortidan o'zini osib o'ldirdi shuningdek so'nggi bir yil ichida mxx tizimida katta shov shuvga sabab bo'lgan tergovlar natijasida o'nlab zobitlar qamoqqa olinganini qayd etish joiz jumladan mxx raisining birinchi o'rinbosari general hayot sharifxo'jayev ishdan chetlatildi uning ukasi mxx polkovnigi e, javdod sharifxo'jayev o'n besh yilga qamoqqa tashlandi qamoqqa tashlandi